To'y bilan barcha bilan qarshi bo'lsa, ma'lum chirkin bilan qarang. Rahmat. Turishni ham ko'ryapsizmi, ha? 8 ga kirdilar. Yurikinsini o'zi ham Asronbobni tog'ida rosa qabasi turgan sherga o'xshaydi bu, ha? To'g'ri, sherni bola servacha bo'laman-da. Mashalloh. Qarsak bo'lsin, qarsak bo'lsin. Endi Abruzani toshini sinab ko'raman degan o'g'il bola kerak menga. Ikkita. Botir bo'lsin, qo'rqmaydiganidan. Bu bolalar cho'ta shu Xudo tarafdan o. 500 kelmayapti, salomat. Salomat. Sizlarning so'radim hali, yo'q o'tamiz. Bu tarafga o'tamiz. Bu ham bu tarafga o'tamiz. Nechinchi sinf? Ha? 5. 5-sinf. Nechinchi sinf? 4. 4. O, 5 4. Maktabda baholar nechi? 5. 5 nechi? 4. 4. 4-sinf 4. 5-sinf 5. Mashalloh. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Harbiy. Harbiy, ilohim bo'lgin. Amin deginda, bitta amin qilgin. Shu bola katta bo'lganda general bo'lsin ilohim. Allohu akbar. Qarsak bo'lsin shu bolaga. Siz kim bo'lasiz katta bo'lsangiz? Harbiy. Harbiy bo'lgin ilohim. Tepada uchaydigan bo'lgin, yurtimizni qo'riqlagin. Osmonda turib yurtimizni qo'riqlagin. Kelishdingmi? Bu bolaga ham taqarsak. Qara. Toshimizning og'irligi 16 kilogramm. Bunisini og'irligi 8 kilogramm. Bu ikkitasini og'irligi 5 kilogramm. Mana shu 16 kilo toshni 10 qo'lda olamiz. Yoshingiz nechida? 11 yoshda. Yelkaga, tepaga ko'taramiz bitta qo'lda. Nechta ko'tarasiz tepaga? 5 ta ko'tarasizmi? Qani olingchi bo'lmasa 10 qo'lda. Ha. Qani yelkaga. Ha. Oy. Bo'lmadimi? Toshimiz og'irmikan? Og'irligingiz nech kilo? Shu bola necha kilo chiqadi? 50 kilo chiqadi. Ha, 50 dan oshiq ha. O, Avruz ham biladi. Xalqlar turib 50 dan oshiq deb qo'yapti. Katta bo'lgan bolam. Niyatingga yetib shu bolani qarsak bilan kuzataveradi. Jo'yinga borib. Endi siz bir harakat qilib ko'ring 10 qo'lda. Qani ketdik. Ha. Hop. Menga qarang. Pastga qo'yib turing toshni. Ikkita qo'lda yelkaga olasiz. Mana shu toshni ikkala qo'lingizda yelkaga olasiz, bag'iga bitta qo'lda. Qani ketdik. Ha. Ha. Qani. Ha. Voy sekin. Toshimiz og'irmikan? Bunisini ko'ringchi 10 qo'lda bo'lmasa. 10 qo'lda qani. Ha. Bitta qo'lda. Hop. Senga qo'yib qo'yamiz. Senga qo'yamiz endi. Toshimiz og'irmikan? Bitta qarsak bo'lsin shu bolalarga. Jo'yingizga turib olingchi. Qani ketdi. Rahmat. Tayyormisiz? Tosh bilan tomosha. 8 yoshda akalari ko'tarib ko'rdi. Agar sinovdan o'tgan toshni Afruza qizimiz ko'tarsa, bitta qarsakcha olasizmi? Voy, bu ovozi bilan, bag'ri chaqiri bilan, qiyqirig'i bilan bitta qarsak qani? Sozorliging bilan, to'yib bilan, mas'ullik. Yo'q, qarsak bo'lsin, qani. Opa, bitta qarsak bo'lsin endi. Qani. Muzikani qimirlama. Toshni orqadan otib o'ynagan bo'lsa, 4 ta tosh bilan 4 xil uslubda tomosha. Tayyormi? Nima bilan? Qarshi bilan.
qarshi bilan keting bolam bos endi. Yashasın. Barakalla. Sakan suribdi. To'rtinsini bola ko'tara olmadi. Hop! Tepaga. Biza qarshi bo'lsin, qani ketdi. Ya biyoq keling. Qiz bola baribir shirin bo'ladi, to'g'rimi? Ya bitta qarsiy bo'lsa mana shu yerda bitta o'ynasin, qani ketdiga bo'lsa. Bola ko'rib qo'yadi qarsiy bilan, qani. Yashay. Mashinani tayyorlaysan, biyoq keling. Mana bu 16 kilogram bo'lgan tosh. Demak, 16 kilogram bo'lgan toshni 5-sinf akasi harakat qildi. Lekin ko'tara olmadi. Afruza agar ko'tarsa, bitta qarsiy olasan. Marhamat, ketiga bo'lsa qara. Mana. Hey! Birodarlar, bu choylar qasakka yerda mayda toshlar ham ko'tarilmaydi. Alloh bilan qarshi bo'lsin. Ama shoshilmaysan bolam. Senga Allohim kuch qudrat ato etsin. Robbimiz bilan birga Allohu akbar. Ko'tar. Ko'tar ona qizim. Bitta qo'lda. Ko'tar. Hop! Qarsay bo'lsin, qani ketdi. Bunisini qarang. 8 kilo. Pastdan yana bitta tosh oladi. Eng kichkina barmog'ida. Shoshilmasdan. Ko'tar. Hop! Keta. Hop! Menimcha qarsay arziydi, bitta qarsay bo'lsin. Mashinani tortib bersin. Bu tomosha sizlar uchun bo'ladi. Afruz o'rtaga chiqib kuchini, yo quvvatini ko'rsatgan, yo bir san'atini ko'rsatdi. Endi bizga bitta Afruzadan sal kattaroq qizlardan yordam. Ana shu qizim nechinchi sinf ekan? Nechinchi sinfsiz? 3-sinfmi? Keling meni yonimga, keling qizim. Bitta qarsiy bo'lsin shu qizga. Ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz? Muxlisaxon. Qayerdan? Alimergandan. Qayerda u? Shu yerdami? Shu yerga qaraydi. Xo'p, nechinchi sinf? 3-sinf. Yoshingiz? 9 yosh. Og'irligingiz? Necha kilosi? 30 kilo chiqadi shu qiz. To'g'rimi? 30 kilodan og'ir bo'lsa, yana Afruzani o'zi 32 kilogram. Endi yoniga turing-da, yoniga turing. Ha, voy. Bu sizdan ancha katta-ku. Ha? Bo'laveradi. Ko'taramizmi? Ha. Bo'ldi. Qarsiy bo'lsin, shu opasini ko'tarib beradi. Qani ketiga bo'lsa. Ko'rsating, ha? Bu tarafdagilar qarshi cho'yatib, bu tarafdagilardan ovoz chiqmayapti. Voy. Alloh bilan qarshi bo'lsin. Birodarlar, bu cho'ylar qarshi ko'pam dayoqdi. Krosovkasi ham ko'tarilmaydi. Alloh bilan qarshi bo'lsin. Toshtunika otgan ko'rlaring, endi mana shopamdan ko'taramanda aylantir kallasidan tunikaga tashlayman. Qarshi bo'lsin. Hey. Yo bo'lmaydi. Siz toshni otyapsiz. U tosh bu odam bu. Yomon tushadi, temirga tushsa yomon tushadi. Temirdan tursa yerga yumshoq tushadi. Ya umuman bo'lmaydi. Sekin ko'taramiz. Ya aylantirib tashlamang. Sekin ko'tarasiz, sekin tushirib qo'yasiz. Bitta qarsiy bo'lsin, birgalikda ko'ramiz. Harakatda. Tayyormi? Voy. Sho'g'ini qo'y. Tayyormi? Ko'tar bolam. Alloh quvvat bersin, ko'tar. Bos. Ha. Ko'tar. Hop. Qarsay bitta qarsay bo'lsin, harakatda. Ha. Barakalla. Kortamiz bo'ling, baxtli bo'ling.
qizimizni ko'tardik ko'rdingiz-a? Endi meni ko'tarib beradi. Og'irligim 100 kilo. To'xtat. To'xtatdi. Bundan jo'ng yo'q, unda sharmanda qilyapsan odamni. Shoshilmay turasan, e'tibor bering. Bu tomosha hammasi siz uchun bo'lyapti. Birgalikda ko'ramiz va guvoh bo'lamiz. Voy bu bir tadbirroq qarsak bo'lsa, bir ovozi bo'lar, bag'ir chaqir bo'lar. Qara. Ha! Hey, dom nima qilaman men qonim. Havas qilgan bor. Havas qilgan bor, niyat qilgan bor. Hammani qizi o'ziga shirin bo'ladi. Ismlari Afruza. Ijtimoiy tarmoq orqali Instagramlarga qo'ydik, YouTube kanallariga qo'ydik. Surxondaryolarga borib Alpamishor nominatsiyasi sovrindori bo'lib keldi. Toshni ko'rdi, o'zing guvoh bo'lib turibsiz. Hozir trekker mashina mana 01 nomerda 138. Shuni tortadi hozir mana shu tortadi. Mana davradan tortib mana shu yerga olib kelib beradi. Orangizda bor bir havas qilgan inson, ha? Yuragi bir chas etgan inson bormi? Hayoti dunyoda meni qizim bor, dunyoda eng baxtli qiz bo'lsin deb. Men shu qizimning rohatini ko'ray degan odam bormi? Bitta qo'lini ochib amin desin, ilohi amin. Agar sahiy bo'lsa, sahiy inson bo'lsa qo'lini ochib amin desin. Aka, uyalmang. Qo'lingizni duoga ko'tarishga uyalmang boshasiz. Ba'zilariga qo'lingizni ochib duo qiling desam, amin qilgani uyaladi. Cho'ntagiga qo'lini solib turadi. Aka, amin demaysizmi? Mayli bermang menga shu pulni. Lekin qo'lingizni oching, duo qiling. Soatingizga qarang, Xudo bizga qancha vaqt berdi? Bir kunda 24 soat vaqt bergan ixtiyorimizga. Shaxsan o'zimizning vaqtimiz yo'q. Lekin shu 24 soat vaqt ichida 1 minutga ota-onangiz uchun qo'lingizni ochib duo qilyapmiz.